Assalomu alaykum, Hakim avtoservis kuzatuvchilari. Bugun, Xudo xohlasa, instrumentlarimiz qatoriga yana bitta yangilik olib keldik. Xalqimiz uchun inshaalloh manfaatli bo'ladi. Краска tekshirib beradigan ультрафиолетовый fonar, menimcha, shunaqa deb aytilsa kerak. Yana bilmadim. Xudo xohlasa, buni hozir test qilib tekshirib ko'ramiz. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Adresimiz o'sha. Mana Lasetti'miz, Hakim avtoservis, obuna bo'lib qo'yasizlar. Xo'p, sekin olamiz videoga. Mana сапожок da bor ekan. Eshik tagida bor ekan. Сапожок, eshik tagi, karnizdan o'sha yarmigacha kelganman. Xo'p, молния da bor. Nimalarga checha kosmetika qilingan. Bamperda bor, bamperda hattoki yarimtaligini ko'rsatib turibdi. Hakim avtoservis, obuna bo'lib qo'yasizlar. Xo'p, bamperga hozir biz sepib yana shu пятно cha. Bu bamper yana sepilgani bilinib turibdi. Xo'p, karnizni hozir biz sepdik. O'sha yarimta biz sepdik. Bu eshikda bor edi ekan. Ogoh bo'lamiz, akalar. Mana shu eshikda borligini egasi bilmagan ekan. Mana shu karnizga, mana shu yerga biz sepdik, mana shu yerga. Xullas, shunaqa, kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Свет yoqib qo'ying. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Aka, mana biz ham qator joy ochdik. Свет o'chiring.